Assalomu alaykum, akalarim. Ertalabda Andijon moshina bozoriga chiqamiz. Videoni boshidan bitta like, bitta подписка esdan chiqmasin. Bu qismga, akalarim, Gentra olyapman. Iloji boricha arzonlardan olib, variant banki bor dehqon akalarimizdan olamiz. Мокрый asfalt, Gentra minaman desanglar, akalarim, mana sizlar uchun topib qo'ydim. Ha, JK2 rang ekan. Yili nechi? 2017. 2017. Краска sichi? Краска si o'ng tomonda 2 kiloda icha. O'ng tomon kiloda краска si bor. 1.5 motorda. Motor ходовой ishi yo'qmi? Yo'q, hamma yo'q joyida. Motor ходовой ishi yo'q, hamma yo'q joyida deyapti egalari. Mashina mana yon tomon ko'rinishlari. Mashina yumshoq balonlar taqilgan. Saloniga kirsak, чехол полик bor. Mexanika ikkinchi pozitsiyami, uchmi? Birinchi pozitsiya ekan. Yurgani qancha? 247 ming yurgan, orqalarida ham чехол полик lari bor. Hali ham like bosmagan bo'lsanglar, bemalol bosaveringlar, akalarim. Ko'p stoplari ham bor. Бесплатный, akalarim, likelar, подписка lar. Запаска baloni bor, temir gaz balonlari bor. Mashina benzin gazda. Mana bu tomonni ko'rsanglar. Nechi pul kami bor deyapsizlar? 8,5 ming kam bor. Bozor qilishdimi, aka? Nechi pulga bermadinglar? 7600 ga bermabdi, akalarim. 7600 ga qo'shinglar, shu Gentrani olib ketinglar. Generalni chiqaveradimi? Chiqaveradi. Variant bankchi. Faqat naqdga. Deo mashinalarga barter yo'qmi? Deo mashinalarga barter ham yo'q. Dehqon akamizdan ekan. Nomerlaringizni aytib qo'ysangiz. 90 kodi bilan 181 181 381 381 51 95 51 95. 95 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Yana bitta akalarim, мокрый asfaltmi yo JK2 mi? Мокрый asfalt ochida, gul. Мокрый asfaltda och rangda Gentra topib qo'ydim. Nechinchi yil? 20. 2020 yil. Краска lari? Toza, 67 ming yurgan. Краска lar toza, 67 ming yurgan. Amerikani originalimi yo part? Американка larni originallaridan qo'yib qo'ygan. Olti kapot. Propan, to'rtinchi поколение. 1.5 motorda, to'rtinchi поколение propan. Motor ходовой ishi yo'qmi, aka? Yo'q. Motor ходовой ishi yo'q deyapti. Mashinani mana yon tomon ko'rinishlari. Заводской disk, akalar, yumshoq balon. Mashina uchinchi pozitsiya, avtomat. Salonida чехол полик i bor. Люк larda ham bor. Ko'rsanglar bo'laveradi. Yurgani 90 necha yil deding? 67 ming yurgan ekan yurgani. Шумка bo'lgan shekilli. Eshiklar шумка bo'lgan ekan. Mana, akalarim, orqalariga ham Optra stoplar qo'yilgan. 19 aka. Mashinani temir gaz baloni bor. Ko'rsanglar bo'laveradi. Запаска balonchi, aka? Bor, запаска balon ham beriladi. Propani ham bormikan? Ha, metan o'zim yurgani qo'yganman, propan, tabletka balon. Olib olasizmi yo berib yuboramizmi? Yo'q, metanni olib qo'yiladi, yechiladi. Akalarim, Bitta propan. Dokumentda propan ekan. Tabletka propani ham bor ekan. Mana mashina bu tomon ko'rinishlari. Propan benzinda metanini olib olar ekan. Nechi pul kami bor? 10 800 kam bor. Bozor qilishdimi, aka? Hech pul bermayapti. O'sha pulda qilishyapti. Bermaganingiz yo'q. Variant bank berasizmi? Faqat naqdga. Ozgina banki. Ozgina bankini uzib olaman desanglar, banki ham bor. Nomerlarni aytib qo'ysangiz. 88. 88lik 831 831 66 61. 66 61 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Gen ham chiqaveradi ya. Bir yilgacha. Bir yilgacha generalniy chiqadi. Ertaga mashinamiz, akalarim, 2018 2019 yil Gentra minaman degan obunachilarimizga Hozirgi. Краска lari toza. To'rtta eshik tom шумка. To'rtta eshik tom шумка. Motor ходовой chi? Motor ходовой muammosi yo'q deyapti. Mashinani yon tomon ko'rinishlari. Заводской diska, yumshoq balonlar taqilgan. Mashina uchinchi pozitsiyami, aka? 1 yevro. 1 yevro ekan. Чехол полик i bor. Ikki oltizgina isiydi, monitori bor. Yurgani qancha? 95 ming. 95 ming yurgan. Propan 48 talik. Orqalarini ham ko'rsanglar Чехол bo'laveradi. bo'ylar yangi. Чехол полик lar yangi. To'rt eshik шумка. Akalarim, ikkita kameralarga nechi, akalarim? Tabletka propani bor, 48 talik. Запаска balon bormi? Yo'q, запаска si yo'q. Mana shu kuylasi bilan mana shu yerda рихтовка si bor. Lekin Рихтовка si petni bor. petni краска si yo'q. O'zlaringiz ham eshitdinglar egalarini og'zidan. Akam, nechi pul deyapsiz buni? 10 mingcha kam bor deyapti. 10 ming kam bor. Vaqt 9 qilishni bermadi, qo'shishni bermadi. 9 mingga bermabdi akalarim. 9 mingga qo'shinglar, shu Gentrani olib ketinglar. Yana ham chiqaveradimi? Yo'q, keyin o'tkazib yuboradi. Faqat nomiga o'tkazib yuboradi. Variant bankchi. Telefon qilishaversin. Telefon qilishaversin, kelishib qolsanglar beraveradi. Nomerlaringizni aytsangiz. 94. 94 lik. 384. 384. 77 55. 77 55 raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalarim, 2018-yil Gentra мокрый asfalt rangidan. Yili nechi edi? 18. 18, краска si? Краска sini u mayadamda рихтовка qilib, рихтовка si bor edi, полный sepilgan, lakka sepilgan bu. Oyoq joylari Ichiga toza. o'tmagan, ha, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan ekan. Motor ходовой ishi yo'qmi? Yo'q. 1.5 motorda, motor ходовой ishi yo'q deyapti. Moshina akalarimiz, bu tomon ko'rinishlari. Yumshoq balonlar taqilgan, balon holatlari o'rtacha holatda, чехол balonlar, чехол полик i bor. Yurgani qancha? 102 ming yurgan Gentra. Ikkinchi paysi bu. Ikkinchi paysi, orqalaridan ham ko'rsanglar bo'laveradi. Bu temir gaz baloni bormidi? Bor. Запаска balonchi? Bor. Запаска balon, temir gaz balonlari ham bor. To'rtinchi поколение ekan. Mana bu tomon ko'rinishlari. Aka, buni narxini nechi pul deyapsiz? Buni 8200 dan o'tib beramiz. 8200 dan o't beradigan joyi bor. Variant bank berasizlarmi bunga? Buni naqdga beramiz. Bu ham faqat naqdga, keyin chiqaveradi. Keyin chiqadi. Chiqaveradi. Nomerlaringizni aytib qo'ysangiz. Nomerlarimiz 90 171. 90 171. 94 04. 94 04 raqamlariga murojaat qilib, yonida arzon Damazi, keyin akalar Nexus, Nexus 3 ham bor. Bemalol telefon qilib, kelishib, murojaat qilib. Yarim qop-qora Gentra minaman degan obunachalarimizga. Yili nechi edi? 23. 2023-yil, краска lari? Краска lari top toza, рихтовка si ham yo'q deyapti egalari. Minishga tayyor, gaz qo'yilmagan. Minishga tayyor, motor ходовой ishi yo'qmi? Motor ходовой umuman ishi yo'q. Mashinani yon tomon ko'rinishlari. Mashina 3 paysi, заводской diska, yumshoq balon. Akalarim, laklar bosib yuborasizlar. Saloniga kirsanglar, чехол, полик kutib olasizlardi. 3 paysi avtomat. Voy, yurgani qancha edi? Gentrani yurgani 16 ming? 36 ming yurgan ekan. Keyin hamma yo'q chiqaveradi o'zi. Generalning hamma yo'q chiqaveradi. Benzin ha bu. Benzin, запаска baloni ham bor. Mejgar pultislarni hammasidan qo'yib qo'ygan. Minishga tayyor qilib. Nechi pul kam bor deymiz buni? 14 ga ozgina. 14 ming oz-moz kam bor. Variant bank beriladigan joy bor. Albatta, siz obunachilaringizga. Tezkor savdo kanali uchun beriladigan joy bor. Narxi nechi pul dedingiz? 14 ming kam. 14 ming kam bor. Nomerlaringizni aytib qo'ysangiz. 33lik. 177. 177. 0017. 0017 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Narigi ham. Yonida 3 4 Cobalt ham bor. Navbatdagi mashinamiz, akalari, Mazda 6, японский mashina minaman degan obunachilarimizga oppoqdan minaman desanglar, 2008-yil, краска lari bitta chap tomon orqa крыло sida краска lari bor. Qolgan joylari toza deyapti. Motor ходовой ishi yo'qmi? Motori nechilik aka buni? 2 motorda ekan mashina. Заводской diska, yumshoq balonlar taqilgan mashinani ko'rsanglar bo'laveradi. Oldi тонировка ga qancha ruxsati bor? Oldi тонировка ga 3 oy ruxsatlari bor. Чехол полик i bor, konditsionerlar ishlab turibdi. 214 ming yurgan, avtomat. O'zlaringiz ko'rib turibsizlar mashinani. Akalar, mana orqa tomonlaridan ham bir ko'rsatib qo'ysam. Bu benzinmi yo propanmi? To'rtinchi поколение, tabletka propani bor ekan. Akalar, bosaverasizlar. Moshina mana yurib turibdi, akalarim, umuman ovoz yo'q. Sizlarga eshitilyaptimi, eshitilmayaptimi bilmayman. Narxi nechi pul ekan? Narxi nechi pul? Bo'lishi 10 ga berib yuboraman. Bo'lishini, akalarim, 10 mingga berib yuboramiz deyapti. Variant bank, faqat naqdga. Daewoo mashinalarga barterchi. Eldosh Muraviy motorlari bor ekan, 19 million so'mga. Nomerlaringizni aytib Sotiladi qo'ysangiz. yoki Damas birga barter qilinadi. 77lik. Adminga necha bor, avtomat коробка necha? Murojaat Arendaga. qilaverasizlar akalarim. Kunduzi siz minasiz 8dan 8ga davr. Xunda akot minaman degan obunachilarimizga qop qorasidan chiqib qolibdi Andijon moshina bozorimizga. Yili nechi? Moskvaga qani kiyov. 2008-yil. Kraskalari Mashinani o'zimiz oldi turibdi akalar, 2012 Matiz MX. Kraskalari toza, ashuzit bo'lgan. Bir qator Buni minib nima qildim men deyapti. Bir qator pulni pardozga sepilgan ekan. 400 dollar. Suvalari butun lekin aka. Suvalari butun, kalta yo'q. Nechilik motor bu? Damasimiz bor akalar, kelinglar. 2.4 атмосферный motor, bu klapani bor. Moshina akalar, mana yon tomon ko'rinishlari. Moshinaga yumshoq balon taqilgan, заводской diska, balon holatlarini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Luklargacha bor ekan. Salonga kirsanglar akalarim. Matiz sotilyapti akalar, 590. Yurgani qancha? Avtomat ekan. 200 mingdan oshiq. 200 mingdan oshiqroq, monitor qo'yilgan, кожаный сиденье akalari, poligi bor. Kiyov bolani o'zi minib chiqibdi. Orqalarini ham ko'rsatib qo'ysam. Bemalol ko'rib olaverasizlar. Like подписка bosaverasizlar akalarim. Mana mashinamizning orqa tomon ko'rinishlari. Ochsak, bu propani bor. Tabletka. Ha, tablet. Поколение emasi? Поколение. Поколение propani bor. Orqa kapotdan bitta yopib ko'rsatib qo'ysam. Mashinani ko'ryapsizlar akalarim. Necha pul kam bor deyapsizlar? 10 ming kam bor deyapti ekan. Variant bank gaplashadigan joyi bormi? Ko'ringlar. Faqat naqdga. Dokumentda muammo yo'qmi? Dinlarni necha ko'radi? Yo'q. Dadam nomida. Enamni chiqaveradi. Variant bank berilmaydi. Nomerlaringizni aytib qo'ysangiz. 88 88lik 565 565 05 55. 05 55 raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar, bozoringiz bersin.